Yangiyo'l shahar горбольница sini ro'parasida oilaviy poliklinika bor. Mana oilaviy poliklinika. Mana shu yerda eng arzon, zo'r analiz topshiradigan joy bor. Hozir kiramiz. Kiraverishda oilaviy poliklinikada ro'parada beshinchi xona bor, mana. Beshinchi xona. Mana shu yerda analizlar topshiradigan joy bor. Hamma analizlarni topshirsa bo'ladi. Qanaqa analizlar bu yerda topshiriladi? Bir chetdan aytib chiqing. Bizada основной резус фактор, биохимический analizlar, kollagramma, ремопроба, бакпосев, микроэлемент кровь bor, и keyin гормональный hamma gormonlarimiz bor. Analizlarimiz. Keyin ТОЧ infeksiyalarga qaratilgan analizlarimiz, ayollarimiz bemalol kelib topshirsa bo'ladi. Onkomarkerimiz bor. Hamma analizlarimiz bor, ham ishonchli, ham sifatli, ham hamyonbop. Eng arzon, a? Ha, eng Yangiyo'l arzon. bo'yicha eng arzon analiz Arzon. topshiradigan joy. Так что shu yerga Yana kelinglar. kelishsa, chegirmalarimiz ham bor. Analizlar списка sini rasmga oldim, bemalol ko'rib chiqishinglar mumkin.